Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlar, hurmatli obunachilar. Shu videolarimizga oldindan bir like'larni bosib, chiroyli kommentlar yozib ketinglar. Videolarimiz kengroq tarqashi uchun like'lar bizga uchun kerak bo'ladi. Hurmatli obunachilar, uyda boqilgan ishonchli o'kizchalar sotiladi. Simmental 100%. Hali dish buzmagan desang bilan. 1,5 yosh narsalar dish buzmagan deb turibdi. Kelib doktorlar bo'lsa tekshirtirib ko'rib olsangiz bo'ladi, hurmatli obunachilar. Hozir batafsil videoni davomini ko'rib boraverasizlar. Orqalari bilan chiroyli qilib ko'rsatamiz, xudo xohlasa. Molni ustida kelib savdosini qilganlar ma'qul, hurmatli obunachilar. Ya, bu yerda yodlazda bo'lsa, ikki dona qachondan reklama qilgan edik, sotilibdi, hurmatli obunachilar. Ikkisini ham bir joyda olibdilar. Obunachilar, hacham. Hali dish buzmagan. Boqiladigan narsa. Чистый австрийский simmentalni bolalari bilan, hurmatli obunachilar. Ishonchli narsalar. Sog'lom, yeyishi ichishi pisandli. Xudo xohlasa. Chaqaqlarni qaranglar. Yana. Yana obunachilar. Buni orqa tarafdan o'tib bo'lmay turibdi. Kelsangizlar ko'rsangizlar bo'ladi. Orqali ajoyib narsa. Et qonni o'zida ikkisini ham. Yeyishi ichishi pisandli ohang. Vaksinalar qilingan. Osula, dermatitlar, kuydirgi, qarason hammasi qilingan. Hammasi. Dish buzmagan dedingiz. Yo'q. O'zingizni shu olib bir yil bo'ldimi boqtirgan? Bir yil bir oy bo'ldi. Bir yil bir oy bo'libdi ekan, obunachilar. Ishonchli narsalar. Ikkisi ham hozir pul zarurlikdan sotib turibmiz deb turib boqamiz. Baholarına keladigan bo'lsak, hurmatli obunachilar, buni aytib turibdi 60 million so'mmi? 60 million so'm. Orqasining 65 bo'lsa beriladi. Arg'i. Bu 60 milliondan qaytib berasizmi buning? Yashamiz ava. 60 milliondan qaytib kelishib beraman dedi, hurmatli obunachilar. Mollar katta narsa, videoda katta kichik ko'rinadi, bilasizlar, bu telefon oldiydi, bilasizlar. Katta narsani kichik ko'rsatib qo'yish mumkin, kichik narsani katta ko'rsatib qo'yish mumkin. Shuning uchun ustuna kelib savdosini orqalari. Falon. Ikkisi ham zo'r narsa, chiroyli, et qonni o'zida, do'st narsalar. Hurmatli obunachilar, adresini aytib o'tamiz. Videoni boshidan ham aytib o'tdikki, endi o'rtasidan ham aytib o'tib ketamiz. Adres Urganch tuman Pitissa, ya'ni Chotko'pir Komsomol 1-brigadadamiz. Hurmatli obunachilar, mollar katta narsa. Ustuna kelib savdo beramiz. Kiloga berilmaydi, dik savdo bo'ladi. 60 million so'm. Boqadigan narsa bu, so'radigan emas. Ava, shunga aytib turibman-da, boqadigan narsa deydi og'amiz ham. So'yladan vaj emas deydi, terazaga so'rab o'tirmasinlar deydi. 60 million so'm deydi buni. Qaytib kelishib beramiz deydi. Ha, argini 65 million so'm. Bundan ham ozgina qo'l xayr qaytib beramiz deb turibdi. Tushundish. Zot yurgan narsang, значит, zot ham bo'ladi u, ang. O, zotga berib turibdi. Obunachilar, bu zot ham bo'ladi deydi. O'zimiz sig'irlarni chiqarib qo'yibmiz bundan deydi. Полный bola hammasi bu og'amiz simmental boqadi. Hammasi simmental. Чисто 100% simmentallar yana hammasi. Mana bolalari bilan yuribdi. Kelsangizlar ko'raverasizlar, hali pul chiqsa bular ham savdosini qilib beraverasizlar. Sizlar xohlasangizlar ana bola bor, simmental. Enasini ichi, enasini ichi ham bo'g'oz, bolasi o'kitcha variantlari. Ina. Enasini ichindagi uchinchisi xudo xohlasa, yana ikkinchi bolasi o'kitcha. Чистый o'zi pachka narsa. Shoxam kuygan. Shoxi ham kuydirilgan, ang. Ina, dur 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 bir. Men obunachilarimga ko'rsatayim, mana sifatini qaranglar, hurmatli obunachilar. Чистый 100% австрийский simmental. Ina, qon orqalarini ko'rsatib beraman, deb qo'ymayman. Ina orqalari. During, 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 during. Mashalloh. Ana bola ikkisini bir joyda, enasini ichi bo'g'oz, bolasi ichi uchinchi bo'g'oz, videolari bor qo'yilgani, чистый simmental, австрийский simmental qo'yilgan ekan. Birinchi bolasi qachonmadi? Sotildi-ku. Ha. Shular bolalarmidi shu? Bir bolasi shuni keldi. Ha, bir bolasi shunga ekan. Hurmatli obunachilar, neki agar faqt kerak odam bo'lsa, ekran telefon nomerini yozib qoldiramiz, telefonlashib, so'rab olib, bilib olib, xudo xohlasa savdosini qilaverasizlar. Buni bolani sifatini qarang. Qani ko'rsatib bering shuni bir akang. Mashalloh. Sakaklarga qarang. During, during, ushlab, during, during. Mana obunachilarim ko'rsin meni. Mana obunachilar. Mana. Чистый австрийский. Mana. Bu ham bo'g'oz deysizmi, bu ham? Mana. Puli chiqsa hammasi sotiladi, xudo xohlasa hammasi ustunda puli. Pulini kelishtirib bersangizlar, xudo xohlasa obunachilarim kelib oladi. Qaytib ketkazib berasiz axir. Kelishtirib bang. 60 million, 100 milliondan qaytib beradi. Bolasi o'kitcha, yana pochka narsa, 2 oylik, yanasining ichi 1 oylik bo'g'oz. Doktorlar o'zingiz bo'lsa kelib, kelib tekshirtirib ko'rib olasizlar, hurmatli obunachilar. Enasi чистый австрийский. Simmentaldan neki hissiyatlar bo'lgan bo'lsa, bolasida bayna shalpon quloq, oq tumshuq, oq kiprik, stakan tuyoq. 2 oylik narsa falan. Yana 4-5 oy enasi bilan teng bo'ladi bu. Ichindagi bolasi ham sutini necha litr buni? 15 litr bor. Ozongich 15 litr beradi. Bolasidan tashqari 20 beradi. 20 ni beradi. Bolasi ham bizam ko'p biza. Ha, bolasini teni ko'pmisizlar? Ova. Hurmatli obunachilar, ozonda bir sog'ada ekanlar, bolasini teni beradi ekanlar. Geshta sog'adalar bolasini teni beradi ekanlar. Shunda o'zgargani buni. Mana. Esa hurmatli obunachilar, shu yerda videomizni yakunlaymiz. Xatolarimiz, kamchiliklarimiz uzr so'raymiz. Hammaga rahmat.